99 ming so'mdan 1 kvadrat tunukamizni qilamiz degan videomizni ko'pchilik tushunmabdi, akalar. Bu qanaqa bo'ladi desa, bu, xo'p, mana shu qo'ygan videomiz 10 kun davomida 10 ming просмотр ko'rilsa bo'ldi, akalar. Kommentariyaga yozgan insonlarning ichidan bittasini aniqlab olamiz. Shu insonning uyiga 99 ming so'mdan hech qanaqa oshiqcha to'lovsiz tunuka fonni qilib beramiz, akalar. Agar siz tunuka fon qilgizmoqchi bo'lmasangiz, просто yutgan bo'lsangiz, kommentariyada sizni profilingiz chiqqan bo'lsa, просто 100 dollarni shunday hadya qilamiz. Bo'ldi, hech qanaqa nima yo'q. Buni yutish uchun iloji boricha shu videoda 5-10 ta do'stlaringlarga jo'natib qo'ysanglar bo'ldi. Aynan tunuka fon qilgizmoqchilarga jo'natsanglar yana ham foydali bo'ladi, akalar. Hech qanaqa yolg'on, yashiq мошенничество yo'q. Haloli pok, faqat 10 kun davomida mana shu videomiz 10 mingta ko'rilsa bo'ldi. Boshqa bizga hech qanaqa narsa kerak emas. Подписка bo'lgan bo'lsangiz, yana ham yutish imkoniyatingiz, menimcha, ko'proq bo'ladi. Shuning uchun ulgurib olinglar. Atigi 99 ming so'mdan tunuka fon qildirishga.